Dunyodagi dehqon va bog'bonlar jami oziq-ovqatning 80%ini yetishtirishadi. Ammo ular o'zlarining kartoshka piyozi yoki bug'doyini sotib ololmaydilar. Rivojlanayotgan davlatlarda odamlar o'z daromadining 50%ini oziq-ovqatga sarflashga majbur bo'ladilar. BMTga ko'ra, dunyo bo'ylab har 9 odamdan bittasi o'zining faol va sog'lom hayoti uchun yetarli ovqatni olib yeyolmaydi. Kuniga 1 dollar 90 sentdan kam pul topadigan odam qashshoqlik chizig'idan pastda yashayapti deb ko'riladi. Lekin qashshoqlik va ochlik faqat kambag'al davlatlargagina xos emas. 2018-yili 37 million amerikalik to'yib ovqatlanmagan. Dunyoda 10 milliard odamni boqishga yetadigan oziq-ovqat bor deb ko'riladi. Lekin har yili yalpi oziq-ovqatning 1/3 qismi yo'qoladi yoki chiqitga chiqib ketadi. Buning sabablari keragidan ko'p sotib olinib, axlatga tashlanishidir. Saqlash sharoiti ko'ngildagidek emasligi yoki tashishdagi paydo bo'lgan muammolardir. Tashlab yuborilayotgan oziq-ovqatning bahosi 1 trillion dollarga teng deb ko'riladi. Chiqitga chiqqan yegulikning 25% tejab qolinganida dunyodagi 870 million och odamning qornini to'ydirish mumkin bo'lardi. Yer yuzida ayollarning ochlik bilan ro'para kelish ehtimoli erkaklarnikidan yuqori. Chunki ayol fermerlarga kam maosh to'lanadi. Ularning ishlash sharoiti og'irroqdir. Agar ayol fermerlarga erkaklardek teng imkoniyat berilganida dunyodagi och qolganlarning sonini 150 millionga kamaytirish imkoni tug'ilardi. Iqlim o'zgarishi butun dunyodagi ochlikning eng asosiy sababi deb ko'riladi. Havo isib borayotgani va ekstremal ob-havo sababli dehqonlarning hosildorligi pasayib ketmoqda. BMT 2030-yilga borib, yer yuzida birorta ham och odam qolmasligini o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Ammo ekspertlar bunga erishish qiyin bo'ladi deyishadi.